olimpiadada bosim buni hech kim tasavvur qila olmaydi qanaqa bosim bo'lishini u yerda har bitta sportchida bir xil bosim bo'ladi eng muhim palla yonida bo'la olmayapsiz turmush o'rtog'ingiz ketyapti aeroportda qanaqa xayrlashding birinchi bahsim ko'pchilik diqqat e'tiborida bo'ldi chunki bu eng kuchli dunyoni eng kuchli dyudochilaridan bittasi yaponiyalik rahibim bi'lan edi turmush o'rtog'ingiz dzyudochi bo'lishini nima minus tomonlari bor ko'pchilikka ma'lum emas lekin bular menda ikkinchi trener hisobida yozilgan abini qayerga tushishini hech kim bilmagan edi murabbiyim ham o'sha ikki oy oldin boshida o'zbekistondan kelganda birinchi borgan paytlarimiz bo'lgan siz para topolmay qolasiz siz bilan kurashishni xohlamaydi boshida endini ichidan nima o'tganini hech kim bilmaydi bu sport и uni o'rnida men ham bo'lganimda men ham shunaqa yig'lardim kurashdan oldin hayajon bo'ldi o'zimiz ko'rdik kelin ham judochi ekan o'zing ham judochi eding xorazmga borsam ham an kelin bo'lsam ham ikki mahal trenirovkaga borib kelavrardim bemalol nima qilasan qiz bolasan sen senga hali qayoqqa borasan bo'ldi sen erga tegishing kerak bo'ldi eng qiyin payt hayotingizda o'zgaradigan payti bo'lishi mumkin siz taslim bo'lmasangiz albatta hayotingizni o'zgartirasiz g'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch quvvatni his etishi lozim maqsadim eng yaxshi kuchli va yengilmas bo'lish intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti tap tortmaslik namoyishkorona harakat tezkor munosabat o'zingizni ring qurolidek his eting diqqatlilik va tezkorlik men doimo xushyorman chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiyorim ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim cheri arizo olti pro bilan maqsadlaringizga erishing ketdik assalomu alaykum barcha barchaga dangal loyihasi eksklyuziv son maxsus son desak ham bo'ladi bugun bizni iltimoslarimizni iltimoslarimizga yo'q demasdan parijda o'tgan olimpiada chempionini qahramonlari tashrif buyurishgan dzyudochi qizimiz diyora keldiyorova ularni turmush o'rtoqlari azamat matyokubov assalomu alaykum xush kelibsizlar sizlarni ko'rib turganimdan juda judaham xursandman bilaman juda ham vaqtinglar tig'iz hali qiladigan ishinglar lekin shunda ham va'daga vafo qilib kelganiglar uchun kelganinglar uchun man tashakkur bildiraman ho'p tayyor bo'lsanglar boshlaymiz birinchi keling navbati bilan kelamiz nimaga -ke aynan dzyudoni tanlagansizlar chunki o'zbekistonda e, dzyudo bu futbol boks kurash va undan keyingi o'rinda turadigan mashhurlik bo'yicha sport turi deb o'ylaymiz reyting bo'yicha yo boshqachami nima uchun aynan dzyudo sizdan boshlaymiz endi s yoshlikdan dzyudo sport turiga qiziqqanmiz shu ota onamiz dadam olib -hmm. borgan shu mashg'ulotga ki, kirishib ketgandan keyin sekin уje oyma oy o'tgandan keyin уже musobaqalarda kurashib nima desam shu sohaga ana bo'lganda qiziqish katta bo'lgan sizda bu sportga kirib kelishimga buvim sababchi bo'lgan o'zlari yoshligida akalari ukalari bilan kurashib yurganlar kichkina paytilekin u payt mentalitetga zo'r kelmagan katta sport bilan shug'ullanish qizlarni ham berolmagan lekin bizani nevaralarimni hamma nevarasini sportga hammamizni birga sport maktabga olib borgan boshida sambo bilan shug'ullanganmiz chunki uh, yoshimiz toifasida musobaqalar yo'q edi dzyudodan hmm. keyin dzyudoga o'tganmiz o'shaning uchun parter ham parterda yaxshi ishlar ekansizda sambodan sambo o'rgangan uh, murabbiyimiz ham bor edi yaxshi murabbiy bo'lgan shu parterda ham bizaga texnikalar qo'yib nima deydi parterimni kuchaytirishimga yordam bergan yoshligdan bu bilasizmi dzyudo o'zi eng ko'p kuch sarflaydigan odam o'zini organizmini maksimal qiynaydigan va hatto o'sha схvatkа deydiyu svatkа paytida ham tana harorati eng baland darajaga ko'tarilib ketadida kimano sababli mm -hmm. bir sportchi aytgandi judo odam o'z o'zini azoblash evaziga keladigan sport turi deb bu qanchalik to'g'ri har bitta sport turi o'zi shunaqa bo'lsa kerak nafaqat dzyudo lekin albatta dzyudoni o'ziga yarasha qiyinchiligi bor murakkab tomoni ko'p albatta bizani dzyudo nima deydi nafaqat siz jismonan tayyor bo'lishingiz kerak ham aqlan chunki dyudo kak shaxmatga ki o'xshaydi kim to'g'ri taktikani tanlasa to'g'ri yo'ldan g'alabaga borsa shu yutib ketadi bitta qo'l harakati ham hal qilishi mumkin albatta bizada soniyalar ham juda judayam katta rol o'ynaydi bir soniyada hattoki bo'lishi mumkin mag'lubiyatga uchrab ketish yoki g'alaba qozonib ketish juda yam tez fikrlashingiz kerak juda yam tez harakatda bo'lishingiz kerak lekin dzyudo uh, so'zini ma'nosi ko'pchilik biladimi bilmaydi bilmadim bu yumshoq yo'l degani siz raqibni yumshoq yo'l bilan yiqitishingiz kerak uga og'riq yetkizmasdan jarohat yetkazmasdan yumshoqlik bilan g'alaba qozonishingiz kerak va eng toza sport turi hisoblanadi sizni versiyangiz bu savolga uh <laughs> endi qiyin hamma sport nima deydi sportsmenlarda baribir qiyinchilik bo'ladi trenirovka jarayonlarida bizda Buzedhe... n bo'ladi har haftada ikki marta bo'lib turadi sfatka lekin o'zimizham uzummamiz ham kirganmizda lekin mazza qilib сilamizda demak bu instinktga aylanib ketadi bora bora уже trenirovka jarayonida схваткаda o'ntacha o'nga yaqin paralar bilan kurashasiz sхatka qilasiz rubka qilasiz shundan zavq boshlaysiz shundan zavq olasizda qiyin bo'ladi lekin lekin yutqizganda nima his qiladi odam схватка endi trenirovka jarayonida yutqazsangiz bu ham bitta nima desam saboq bo'ladida shu xatolarni keyinchalik trenirovkadan keyin o'rganib yana nima kamchilik bo'ldi mana diyorani hammamiz yaxshi tanidik qisqa muddat ichida lekin man e'tibor sizga qaratmoqchi edim bugungi kunda murabbiylik sohasida hamsiz va judo faoliyatingizni ham davom ettiryapsiz o'ziniz haqida o'zingiz haqingizda batafsil so'zlab bersangiz hozir qayerda nima ish bilan bandsiz hozir yoshlar terma jamoasida judo o'zbekiston judo yoshlar terma jamoasida o'zbekiston judo terma yoshlar terma jamoasida murabbiyman qizlarga shuning uchun ham qizlar bilan balet qilishgan musobaqa payti сборmashg'ulotda tog'da mana bitta yana bitta anaqa ochilib ketdi sекрет o'sha paytda tog'da сбор dedi ar mashg'ulotda endi kurashayotgan payti hammamiz qizlar bilan trenerlar bilanevizorlar berdi kirib balet qilib qo'llab quvvatlab turdik jamoaviy siz bugungi kunda murabbiylik sohasidasiz va sizni karyerangiz bu tomonga sizniki bu tomonga qarab ketayotgandek yo hali bu aniq harakat vektori emasmi ya'ni siz nisbatan yoshsiz murabbiylikka yo balki man noto'g'ri tushunayotgandirman dyudoda balki ertaroq boshlanar murabbiylik ну no, manimcha juda ko'pi o'ttiz besh qirq yoshga yaqinlashganda boshlaydi nima sabab bo'ldi bunaqa erta murabbiylik sohasiga kirishingizga diyorani <laughs> yonida ham turardim olimpiadadan oldin birga trenerlari bilan ikkita uchta trener bo'lib turib shu xatolarni to'g'irlab ustida nima kamchilik bo'lsa qilib o'rganib qo'limizdan kelgancha поддержка qilib sh olimpiadadan oldin nima kamchilik nima xato bo'lsa to'g'irladikda trenerlar bilan birga turib faqat trenirovka uy tренирroвка <laughs> uy <laughs> hozir o'zingizni murabbiylikda ko'ryapsizmi bu yog'iga yo ya, hali um, judo judoda katta judoda aytmagan so'zlaringiz bormi hozircha endi o'zbekiston terma jamoasi yoshlarga murabbiyman endi daльsшe xudo xohlasa endi baribir xohish bor o'zimizham ham qii дальше yana anava qilishga chiqishga endi buni endi o'ylab ko'ramiz vaqt ko'rsatadi vaqt ko'rsatadi olimpiada boshlanishidan oldin bo'zi dzyudo musobaqasida oltin olishimiz hech kimni hayoliga kelmaganini tan olish kerak hozir bilaman g'alabadan keyin hamma aytadi sizga ishongandik bilardik aniq olardiz man убка qilmaganman deb ну undan oldingi jarayon baribir eng qiyini bo'lsa kerak chunki o'shani qura ham sizga juda omadsiz keldi deb o'ylayman man chunki eng zo'rlari bilan olishib chiqib bordingiz eng tepasiga o'shan uchun olimpiadadan oldin qanaqa kayfiyat bor edi odam baribir sezadiyu katta voqea voqeaolda turganda masalan ko'ngil sezadi deyishadiyu sizni fikringiz o'sha o'sha olimpiadaga qadar bo'lgan vaqt hozir eslab o'tdilar mashg'ulotni jarayonini olimpiadaga uch yil mobaynida tayyorlandik bu olimpiadaga ikki yil ikki yarim yil desak ham bo'ladi chunki ikki ming yigirma birinchi yil bo'ldi tokio olimpiadasi bizada yigirma birinchi yil oxirigacha dam olish bo'ldi yigirma ikkinchi yildan boshlandi hamma mm -hmm. tayyorgarchiliklar albatta qadamma qadam, qadam uh, grand pri musobaqalariga tayyorlandik grand slam musobaqalariga keyin jahon chempionatiga qadamma qadam mana ba shu katta turnirga ham ruhi uh, ham jismoniy ham fiziologik ham технически tayyorlanib bordik uh, bu olimpiadani bir marta oldin bo'lgani uchun qanaqa bosim berishini bilardim tajriba bor edi tajriba bor edi chunki olimpiadada bosim buni hech kim tasavvur qila olmaydi qanaqa bosim bo'lishini u yerda har bitta sportchida bir xil bosim bo'ladi bosim nima nima bosim beradi 'shu atrofda o'tirganlarmi yoki sizdan o'zbekiston ko'p narsa kutayotganimi yo'q bu o'zizdan ham chunki bu musobaqa to'rt yilda bir bo'ladi siz buni qo'yib o'tkazib yuborishni xohlamaysiz xato qilib qo'yishni xohlamaysiz yana to'rt yil kutishim kerak degan o'y haol ham o'tadidachilda xato qilishni xohlmagan odam qo'rqishni boshlaydi xato qilishni xohlamaysiz agar siz bitta xatoyigiz u yera qimmatga tushishi mumkin siz keyingi olimpiada uchun yana to'rt yil kutishingiz kerak bu har bir yilda bo'ladigan yoki bir yilda uch to'rt marta bo'ladigan musobaqa emas shu narsa bosim hisoblanadi sportchi uchun va bunga biza aytib o'tganimdek nafaqat texnika jismonan balki ruhan tayyorlandik bizani psixologimiz ham bor lola opa ular bilan mana shu tokiodan keyin boshidan boshladik hammasini oxirigacha har bitta ular yonimizda yoki telefon orqali olimpiada o'yinlarida ham o'zlari oldimizda edi har bitta chiqishimdan oldin murabbiyim qanaqa tavsiya bersa u ham o'zini tavsiyasini berib birga jamoaviy ishlab chiqdik bugungi kunda yaxshi sport psixologi haqida aytdingizku bitta ko'rsatmasi esingizda qolgan bitta ko'rsatmasini ayting shu sizga ta'sir qilgan shu musobaqalar davomida olimpiadadagi bitta ko'rsatmasi i̇şte чтоы odamlar tushunsin bu <laughs> narsa nima haqida <dağamada> gap <gimos>. ketayotganini <laughs> olimpiada davomidagimi endi bizani o'zimiz ishlaydigan <laughs> nima no, texnikamiz bor bu bo, psixologiya nafas olish şey, mashqi siz bosim olganingizda yuragingiz judayam tez uradi tez uradi va siz buni kontrol qilib bilishingiz kerak chunki sizda yuragingiz tez urgandan keyin qon aylanish tezlashadi bir xil mushak qisqarishi tezlashib ketgandan keyin qo'l oyog'ingiz qotib qolishi mumkin yoki energiyangiz aytganda ishlatib qo'yishingiz mumkin va siz xotirjamlik ushlab turishingiz kerak har doim o'sha psixologimiz nafasni to'g'rilab xotirjamlikda ushlashga yordam beradi nafas biz ko'pchilik sportchilar unutib qo'yamiz nafas olish kerakligini o'zim ham boshqa sportchilar kurashda har doim eslatib turaman tepadan baqirib nafas ol nafas ol nafas ol siz ko'p musobaqa haqida o'ylanasiz lekin nafas olish esigizdan chiqib ketadi tataga chiqqanda boshqa qizlarga ham aytganman eng birinchi nima o'zimga nafas olishni eslatib turaman bu konsentratsiyani diqqatni o'zinizda nima deydi ushlashingizga yordam beradi ko'pchilik sportchilarga ham e'tibor qilganmi'sangiz har doim qanaqadir katta narsalardan oldin chuqur nafas olib qo'yib qo'yiyuorib va juda yam xotirjam ko'rinadi bu hammasi shu kislorod sizda to'liq bo'lsa yuragingiz bir maromurb tursa xotirjamlikni bo'lib turasiz qarang elementar kichkina detal lekin shuncha narsaga ta'sir qiladi albatta ha olimpiadaga ketayotganda baribir xayrlashasizku <laughs> bir siz omad tilaysiz <laughs> o'sha jarayon qancha kim yaxshiroq tasvirlab bera oladi bu manimcha boshqacha bo'lsa kerak chunki turmush qurganinglardan keyin shuncha vaqt o'tdi ikkalanglarni orzuyinglar harakat qilayotgan va eng muhim pallada yonida bo'la olmayapsiz turmush o'rtog'ingiz ketyapti aeroportda qanaqa xayrlashdinglar yig'lab yubormaiglarmi shu omad tilab bularga omad tilab ishonaman deydilar bularni ishonchi men uchun katta kuch har doim qanaqa vaziyat bo'lganda ham sen men uchun chempionsan men senga ishonaman deydilar mana shu narsa o'zi yetarlida odamga oldinga harakat qilish uchun va xotirjam bo'lishim uchun ham birinchi bo'lib siz boshladingiz bu baribir qiyin ya'ni sizni hali o'zini sporti boshlanmagan vatandoshlarimiz ham qarab turadi o'sha kichkina shaharchani ichida bosimi qanaqa bo'ldi birinchi chiqqan nima deb aytadi tataniga birinchi chiqqan bahsiniz birinchi g'alaba birinchi g'alabani birinchi bahsim ko'pchilik diqqat e'tiborida bo'ldi chunki bu eng kuch dunyoni eng kuchli dzyudochilaridan bittasi yaponiyalik raqibim bilan edi o'shuning uchun aytdim quron omadsiz keldi sizga yo'q buni omadsiz emas bu sportda omad yoki omadsizlik да bo'lishi mumkin lekin bo'lishi kerak bo'lgan narsa bo'ladida har doim qanaqa qabul qilishga bog'liq buni qabul qilishingiz kerak tayyor bo'lgandik olimpiada o'yinlariga dzyudoda top sakkizlik degan reyting bo'ladi birdan sakkizgacha turgan odam bo'linganda hisob kitob qilishimiz mumkin kim qaysi tarafga tushadi meni raqibim kimlar bo'lishini germaniyalik va fransiyalik raqibimni bilgandim meni nimamda bo'lishini setkamda lekin abeni qayerga tushishini hech kim bilmagan edi va murabbiyim ham o'sha ikki oy oldin kelib aytganedi shu germaniyalik marko shpitga senga birinchi raunda ham tushishi mumkin ikkinchidan uchinchisida ham sen boshqa yo'ling faqat yutishing kerak va tayyor bo'lishing kerak bu narsaga birinchisia ham kelganda nima deydi o'zingni qotib qo'yishing mumkin emas demi top sakkiztani hammasiga tayyor bo'lgansiz yo'q top sak talikda bo'linadida bu bir ikki uch to'rt shunaqa tashlaladi ya'ni psixologik jihatdan talasiga ham to'rtta to'rttaga tayyor turishingiz kerak o'zingizda mas lekin sport hammaga qaraydigan bo'lsangiz hammasiga tayyor bo'lishingiz kerak chunki sakkiztalikdan tashqarida ham kuchli qizlar borda bu reyting olishingizga bog'liq birinchi bilmadim qanchalik siz sezdingiz manimcha nafaqat o'zbekiston butun dunyoda shov shuv bo'lib ketdi sizni yutganigiz bitta bo'ldi uni undan keyingi reaksiyasi bitta bo'ldi manimcha u yerda tomosha qila olmadingiz u reaksiyani darrov chiqib ketdingiz yo yo'q yo'q biza shu murabbiylarimiz bilan kelishdik boshida kelishgan edik h har qanaqa emotsiyani ichimda ushlab xotirjamlikda har bitta raundi shuning uchun ham ko'pchilik hayrotda qoldi nima uchun bu xursand bo'lmayapti finalga chiqqan paytim ham nima uchun chunki bu bitta oldin musobaqada mana shu narsani deb xato qilganim jahon chempionatida juda judayam xursand bo'lalganimda emotsiyamni ishlatib yubordim va finalga energiyam yetmay qoldi menda e mana shuning uchun xotirjamlikni ushlab turishga harakat qildik va hech qanaqa narsaga e'tibor qilmasdan kamera televideniya yonimizga kelsa ham murabbiylarimiz shunaqa o'rab olishdi как круг meni oldimga hech kim yaqinlashtirmadi что energiyam ushlab turishim uchun va o'zim ham boshqa joyga e'tiborimni qaratmadim u payti buni finaldan keyin ko'rdim musobaqalardan keyin juda judayam sovqqon edingiz bu o'sha olimpiadada g'olib bo'lishga bo'lgan ishonchmi yo bu taktikami bu nastroy deyiladi bizani dzyudochilar hamma sportchida bo'lsa kerak nastroy hammada har xil kimdir gaplashib birov bilan o'tkazib yuboradi hayajonini kimdir bor diqqatini o'zida ushlab menda mana shunaqa nastroy bor diqqatimni o'zimda ishlayman eh, xohlamayman boshqalar bilan nima deydi pues, gaplashishni e'tiborimni mur chalg'itishni faqat raqibim murabbiyim keladi murabbiyim bilan kerakli ko'nikmalarni beradi raqibim kimligini aytadi keyingisi kim yutdi kim yutqazdi va menga qo'yiladigan taktikalar haqida gaplashamiz bularni o'sha ab bilan bo'lgan janglarini qanaqa tomosha qildingiz tomoshalar hayajon bo'ldilba ozim kurashganday bo'ldim endi ikkalasi ham kuchli edi o'tgan jahon chempionatida ham ikki ming yigirma uch yigirma uch ikki ming yigirma uchinchi yilda finalda kurashgan abe bilan jahon chempionatida endi omad yetishmadimi yo bir revanch olib qo'ygan ekanlar o'shanda yetkazib qo'ygan keyin ikkalasi ham bir biri bilan ko'p ikki marotaba kurashgan biladi bir birini ikkalasi ham kuchli lekin ishonardim baribir divoraga bu olimpiadada emas undan oldingi musobaqalarda ham shu o'ziga aytganman osiyo chempionati osiyo o'yinlari jahon chempionati bo'ldi ishonaman sengashu omad tilab mana qarang o'zingizni yaqiningiz kurashayotgan paytda manimcha ikki hissa qiyin bo'lsa kerak bu judayam odam o'zi qo'shilib harakat qilib ketgisi keladi kurashgan odamga oson birovni nimasini nimaini kurashih ko'rish men uchun ham bular kurashganini ko'rish judayam ko'rsatma ham berib yuborsagiz kerak ba'zia ko'rsatma ham berib yuborsangiz kerak kurashganini ko'rsangiz yo'q endi biroa deyish qiyinu lekin tomosha qilish juda ham qiyin mana janglar orasida ma'lum vaqt bo'ldi tiklanishga mm -hmm. dam olishga va keyingi raqibni aniqlashga o'sha paytda hech kim bilan gaplashmaysizmi telefonda yo'q aбsolutно hech Yo. kim bilan faqat murabbiyim psixologimiz oldimizda ha demak bu nastroy bu ruhiy holat bu oldindan o'ylangan olimpiada uchun tayyorlangan bu narsa bu nafaqat olimpiada uchun har bitta so musobaqaga shundayman ya'ni bu sizni настройngiz taktikangiz hmm. hmm. bu har bitta musobaqada bu yoshligimdan cüda <laughs> <ay teyipman>, shunaqa <reaksiyayı gülüyor> man juda qiziqda juda sovuqqon aytyapmanu reaksiya bermayapsiz qanaqadir xotirjamd man hayotda juda judayam kam gap bo'lsangiz kerak desam yo'q aksincha demak o'sha <laughs> yerda shunaqa bu ikki hissa qiyin emasmi yo'q siz sportda sport kimanosida kelganingizdan keyin sportchi yoqiladida sizda sportda hmm. boringizni berishingiz kerak ta, tatamiga yo'q tatamiga chiqqaningizda u siz boshqa odamga aylanishingiz kerak oldingizga masalan siz bilan eng yaqin do'stingiz ham tatamida chiqib qolsa siz u bilan yuz foiz kurashishingiz kerak unga voy bu meni do'stim bu bizaga yoshligimizdan singdiriladid chunki bu narsa tatamida sen boshqasan tatamidan ke ko'chaga chiqqandan keyin sen oddiy odamsan lekin tatamida chiqib o'zingni ishingni qilishing kerak musobaqada ham xuddi shunday agar bo'lgan yoshi kichkina paytim o'zim singlim bilan kurashganman o'zim eng yaqin o'rtog'im bilan kurashganman bitta vazn toifasida bo'lib qolganmizda tatamida kurashamiz lekin chiqqandan keyin ikkalamiz ham kim yutishidan qat'iy nazar o'rtamizda bo'lgan narsani unutib yuboramiz bu sportni qonun qoidasi bu professionalizm chunki siz ichingizdan uni avaylab yoki nimadir qilib chiqaolmaysiz tushuni sportda <laughs> chiqib o'z ishinizi qilishingiz kerak bu video faqat biznes egalari uchun reklamaga sarflayotgan <laughs> pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi u holda sport suzga reklama bering biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz biz shu paytgacha cherry tbc infin bank korzinka bilayn uzum texnomart setanta sports bmb zamin qurilish Epa, Adrenaline Rush, Mavera plastics Silk Road cokant hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz sport su sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq prosmotr qilingan bu deyarli o'zbekiston aholisiga teng degan. qolaversa sport su saytida chiqqan ma'lumotlar foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq shuningdek bizni qo'shni qozog'iston qirg'iz respublikasi tojikiston rossiya amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa quyidagi raqamlarga murojaat qiling dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud mana turmush o'rtog'ingiz <laughs> judochi ekanligi qaysi ma'noda u hazil emas man jiddiy so'ramoqchiman ikkelinglar bitta yo'nalishdasizlar hayotinglarni juda katta qismini bitta işte narsaga bag'ishlagansizlar bu sport turiga bu suhbatlar abadiy bo'lsa kerak tugamasa kerak mavzu agar suhbatlashib qolsanglar chunki mm -hmm. juda kamdan kam holatda bir sferada ishlaydigan bir yo'nalishda ishlaydigan odamlar turmush quradi o'zi aбсолют teskari teskari bo'ladi yo'nalishlar ну no, manimcha agar gaplashsanglar soatlab manimcha mavzu tugamasa kerak yo dyudyo haqida bu ham prinsip bo'yicha uyda gaplashmaysizlarmi musobaqa oldidi sal to'xtatamiz uni ham корректировка qilasizla да hamma narsani lekin boshqa payti bemalol chunki musobaqa oldi siz baribir ham hayajonda bo'lasizda yana qo'shimcha hayajon uh, kerak emasda musobaqa oldi boshqa narsa lekin albatta bizani gaplashadigan bu hayotimizda bizlani dzyudo <laughs> uh, boshqa sportchilar bilan gaplashamiz va wow, mana bu zo'r kurashdi olimpiadadan keyin ular ham so'rayd kim man buni mana man bu zo'r kurashdi mana bu qildi va mana bu yutib ketdi buni shunaqa boshqa sportlarda ham bir birimiz bilan bular ham muxlislari futbol disa jonini beradilar ikkinchi sport bilaman kecha ham историni ko'rdim futbol o'ynab o'tirgandiz hammani tanishtirib futbolda futbolda ham shunaqa kelishib bir birimiz bilan mana bu komanda yutdi bular bu komanda vo mana bu qaysi bo'ldi mana bu futbol olibdi bu futbolist topibdi shunaqa men o'ylayman yaxshi bu narsa yo'q albatka bu eng manimcha eng sog'lom turmush tarzini bir bo'lagi bo'lishi kerak o'zi aslida qoyil lekin yana bitta savol turmush o'rtog'ingiz dzyudochi bo'lishini nima minus tomonlari bor minus tomoni minus tomoni yo'q sizni ishingizni yo'q to'g'ri minus tomoni bo'lmasligi mumkin ну sizni ishingizni bemalol tanqid qilishi mumkin tanqid har doim ham yoqmaydi chunki tushunadi biladi ba'zi bor nargi tomonda ham masalan ba'zi epizodlarni hamma inson baribir har xilku ba'zi epizodlarda baribir fikrlar ikki xil bo'lishi mumkin E, ko'pchilikka ma'lum emas lekin bular menda ikkinchi trener hisobida e, yozilgan bular ikkinchi treneriman musobaqaga sborlarda e, qatnashsam har doim men bilan trener vazifasini o'tab beradi ular mm ham yonimda turib birinchi trenerim e, kiyamvanela hozir e, u ham toshkentda shu yordam berib qarashib turadigan va bulardan keladigan narsani tanqid emas e, ko'rayotgan kак murabbiy qanaqa tushuntirsa bulardan ham shunaqa qabul qilaman chunki bular murabbiyda menga tatamida murabbiy bular ustimda kelib qarashib murabbiyim ikkita murabbiyim ikkalasi ham yonimda i uchinchi murabbiyim bu germaniyalik marko shpitka uchalasi yonimda har bitta narsani korreksiya <laughs> qilib berib turadilar <laughs> yo'q siz mehnatkash bo'lsangiz bizada shunaqa boshqarish uchun emas sizga beriladi qilish qilmaslik bu sizni xohishingiz agar siz qilmasangiz siz bilasiz oldinga ketolmasligingizni dzizochilar hammasi biladi murabbiy bizada mana bu ko'rsangiz bitta safga turamiz o'shanda murabbiy tushuntiradi bugungi planimiz mana shunaqa mana shunaqa kurashamiz yoki mana shunday agar siz bugun bitta trenirovkani o'tkazib yuborsangiz bizada shunaqa gap bor bitta trenirovkani qoldirdingmi o'zi bir oylik trenirovkang ketdi yo'qoldi degani bir kunlik тreнирovka o'shaning uchun ham har bitta sportchi buni bilib turadi agar bir kun tatamiga chiqmasa uni texnikasi uje chiqib ketdi у nima deydi relsdan chiqib ketdi xuddi shunaqa shuning uchun ham har bitta sportchi o'ziga mas'uliyatni oladi zyudoni hamma ham o'ziga mas'uliyatni ololmaydimasuliyatni olgan sportchi yuqoriga ko'tariladi va hech qachon nima deydi charchab qiynalib kelgan payti ham hech kim trenirovkani qoldirgisi kelmaydi bu nafaqat murabbiyni bu o'zini ham xohishi va bu sportni o'zi shunaqa odamni shunaqa tarbiyalab qo'yadi nafaqat bu murabbiydan sport shunaqa olib keladi siz hurmatda o'zizda hatto kimonoingizni shunaqa hurmat qilishga o'rgatadi nafaqat bu sportingizda kimononi taxlab tepaga olib qo'yib kimonoga qanaqadir hurmatda yurasiz bu trenirovka buni o'ziz tushunsangiz kerak у no, lekin buni hamma ham tushunvermasa kerak endi да buni baribir ham ichiga kirib dzyudoni tushunib ketgan odam bu narsani qiladi lekin albatta bor murabbiy ham mana buni qil qarab turadiganman emas qattiq qattiqo'llik qiladi bizada ham bo'lgan bu endi yosh paytimda bu kattalarda baribir ham siz professionalni kattalarga qo'shilganingizdan keyin qo'shilgan sportchi umuman fikrlashi boshqacha bo'ladi yoshlarda o'smirlarda boshqacha fikrlashi mumkin kattalarda chunki natijaga erishish oson bo'lmaydi chet elda ayniqsa o'zbekistonda ayollar sportida hozir endi odam kam o'zbekiston chempionati дa hozir endi ochilyaptida chunki endi endi bu sport tarqalyapti endi ham zo'r bo'ladi mana bu oltin medal shuning uchun ham lekin chet elda bu yevropaliklar hozir olimpiada o'yinlarida ham eng ko'p medalni oltin medalni dzyudodan yevropaliklar qo'lga kiritdi bu yaponiyani sporti bo'lishiga qaramasdan bu yevropani kuchi fiziologiyasi psixologiyasi o'shaning uchun ham kattalarga o'tgan sportchi tushunadi agar trenerkani qoldirsa yoki bironta mashg'ulotn trener aytganday bajarmasa oldin ketolmasligini hozir mana mashg'ulotlar haqida ketyaptiyu gap olimpiada boshlanguniga qadar biroz yana orqaga orqaqadi manga shu juda judayam qiziq olimpiadaga yaqinlashayotgan paytda sport formasini pikka ko'tarish davri boshlanadiku musobaqaga chiqish uchun pikka ko'tariladi o'sha kunlardagi kun tartibingiz qanaqa aytib bera olasizmi yoki siz farqi yo'q kun tartibingiz nimalar qanaqa nimadan iborat edi kun tartibingiz bizla ko'proq chet elda tayyorlanamiz musobaqalarga ob havosi mu? uchunmi yo'q ob havosi ham sparring e, deydi raqiblar uchun sparing raqiblar uchun ham bizaga kerakli raqiblar chet elda uh, oxirgi ikkita o'quv yig'in mashg'ulotini xorvatiya bilan yaponiyada uh, o'tkazdik xorvatiyada yevropaliklar bilan yaponiyada shu endi chunki yaponiyanib nima deydi dzyudosi eng kuchli dzyudolardan bittasi u yerda tajriba almashish biz uchun eng kerakli tajriba ulardan olamiz har ah, yani uh, doim kun tartibimiz yaponiyadagi eng qiyin kun tartiblardan bittasi bo'ldi uni tan olaman chunki ikki hafta juda yam qiynaldik u yerda kun chiqar davlat to'rt soat oldin o'zbekistondan o'zbekistonda soat ikki bo'lgan payti uch bo'lgan payt u yoqda soat yetti bo'ladi siz turib u'aib shunaqa o'quv universitetida trenirovka qildik senday nomi ertalab soat olti yarimda mashg'ulot boshlanar ekan olti yarimda siz kioni o'iz kiyib ozgina choy ichib olib batonchiklar bo'ladi o'shanaqa narsalar yeb olti yarimda siz zalda bo'lishingiz kerak uni uchun biza soat besh yarimda uyg'onamiz kiyimlarimizni taxlab soat oltida pastda bo'lishimiz kerak zalga borib e, tayplarimiz bor qo'limizga tramma joylar u'rinadigan va bir yarim soat sakkiz sakkiz yarimgacha trenirovka qildik bu yerda terlab ertalabdan bu narsa bu juda judayam qiyin bo'ldi <laughs> undan keyin hali organizm uyg'onmayd keyin ovqatlanasiz ozgina dam olib soat uchda yana tренировкa u yerda trenirovka mashg'ulotlar chunki kun tez juda ham o'tib ketadi buni yaponiyaga borgan odam bilsa kerak yaponiyada kun judayam toz o'tibadi hayot tezmi ha juda ham mana shu bizani kun tartibimiz bo'ldi и meni yutug'imga ham katta hissa qo'shilgan mana shu yaponiyadagi o'quv yig'in mashg'uloti bo'ldi e, u yerdagi trenirovka mashg'ulotlarini u yoqqa borib trenirovka qilgan dzyudochi tushuna oladi chunki eng qiyin trenirovka jarayon ularda hmm. nah, ya, yaponiyada yaponiyalik dzyudo e, ustalari e, mm, hmm. e, dyudo ustalar, e, murabbiylari e, bizni baribir raqib o'rnida ko'radimi yo o'zini bizdan balandroq deb hisoblaydimi yaponiyalik dyudochi <laughs> sportda bor bunaqa narsa sizni baribir ham rezultatingizga qarab nima deydi muomala baho berishi muomala qilishi boshida de o'zbekistondan deganda birinchi borgan paytlarimiz bo'lgan e, siz para topolmay qolasiz siz bilan kurashishni xohlamaydi boshida mm -hmm. keyin e, siz biza bilan kurashib ko'rgandan keyin bitta ikki marta yiqitganimizdan keyin keyin o'zlari kelishni boshladi bularga yutqizishni yoqtirmaydigan xalq yaponlar umuman yutqizishni yomon ko'radi keyin yana yana kelib kelib keyin уже bizani tushungandan keyin hozir bizani ko'rib salomlashadi sportchilari ham borsak xursand kutib oladi shunaqa bu obro'ga mehnat bilan erishilgan albatta o'quv yig'in mashg'ulotlari chog'ida nimaga urg'u berildi masalan kimdir jismoniy holatga urg'u beradi kimdir yoki o'shani sizlarni tilinglarda aytganda priем texnikasi asosiy urg'u nimaga edi bizda dzyudo sport jismoniy ham tayyor bo'lishingiz kerak texnikangiz ham bo'lishi kerak keyin psixologiческий ham tayyor bo'lishingiz kerak shuning uchun bizada mana bugun zalda bo'lsa kimonida trenirovka qilsak ertaga уже plan bo'yicha тренежурный zalda bo'ladida trenirovkalarimiz har tomonlama plan bilan har tomonlama ha ya'ni, şey, yani hammasi parallel olib ketilishi hmm. kerak birga ertalab tatamiga chiqsak kechqurun jismoniy e, shug'ullanishga chiqishimiz mumkin yoki bu murabbiylarimiz plan yozib beradi o'sha plan bilan hammasi tayyorgar ovqatlanishchi ovqatlanish u ham reja asosida bo'ladi albatta dyudo federatsiyamizda dietologimiz bor u uh, ham hammani o'ziga yarasha uh, menyu tuzilgan um, sizniki bemazol ovqatlardan iborat emasmi yo'q yo'q vazn tashlaydiganlar bor ular alohida ovqatlan uh, uh, kaloriyasi kamroq ovqat bizaga mumkin menga hamma narsa mumkin ha Na, unda yaxshi ekan sizniki mm. meniki <laughs> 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 yaxshi yo sizga mumkin emas bo'lgan narsalar bormi endi shakar ko'p iste'mol qilish mumkin emas shakar kola fanta ketdi yog'li mahsulotlar musobaqadan oldin ayniqsa milliy ovqatlar ketdi yo'q hammasi emas endi siz o'zizga vesingizga qarab vazningizga qarab bu narsani to'g'irlab borasiz musobaqadan tarozidan uch to'rt kun oldin уже e, normaga tushirib olishingiz kerak aha mana shu musobaqalarga tayyorgarlik ko'rayotgan paytda sizni eng ko'p qiynaydigan narsa nima qaysi jihat yoki qaysi omil eng sizga mana shuni qilish eng qiyin shundan o'tsam qolgani oson masalan tayyorgarlik jarayoni paytida sizga murabbiy sifatida eng qiyini qaysi bularni musobaqaga tayyorlashda qaysi tomoni qiyini shu xatolarni to'g'ilash bo'ladi baribir kamchiliklarni keyin ularni xatoni to'g'ilash deganda nimani tushunish mumkin soddaroq biz masalan bizni kuzatuvchilarimizga oddiyroq tushuntirib berib ketsangiz masalan xatoni to'g'ilash deganda ryomli to'g'irlashda yordam beraman to'g'ilashda işte, yordam beraman priyom degani biror bir priyomni uslubni uslubni amalga oshirayotgandagi oyoqni qo'lni hmm. yelkani tana harakatini to'g'ri e, tutish hmm. to'g'ri tushuntira oldimi trenirovka jarayonda shu uslublarni o'zgartirish taktika qo'yish keyin biz ham stoykadan parter tayyor bo'lish kerak hmm, raqiblarimizni o'rganib shu olimpiadadagi raqiblarni o'rganib shularga qarshi taktika texnika yoki o'ngga turish kerak yoki chapga turish kerak shular ustida ko'proq ishlaymiz judoda ham mana shu uslublar yillar davomida zamonaviylashib boryaptimi yo klassika o'z o'rnida qolganmi yo'q yo'q o'zgargan chunki misalan besh yil avvalgi bilan hozirgi farq qiladimi albatta hozir dyudo juda yam tez hozirgi dzyudo judaham chunki siz raqibni ushladingiz atakaga o'tishingiz kerak hujumga chunki agar nima deydi ushlashni qo'yib yuborsangiz sizga shido berishadi shido bu ogohlantirish qo'yib o uchta shido bo'lsa hozirgi shidolar juda ham tez berilishi shuning uchun ham dyudo dzyudo hozirgi juda judaham tez shuning uchun ham qarasangiz oldi hamma ataka qilishga oldin ushlab turib besh olti sekund turgan turishingiz mumkin bo'lgan hozir hech kim unaqa kurashmaydi turmaydi turmadi chiqqandan keyin сразу harakat harakat boshlanib ketadi yana olimpiadaga qaytamiz abeni yengganingizdan keyin uni o'sha yerda yig'lab chinqirib endi juda yomon qabul qildi bu narsani nima unga shunchalik alam qildi deb o'ylaysiz yutgani yutqizganiku ma'lum yutqizgani ma'lum ну u yoqda alam qilib ketdi nimadir u yerda bilmadim boshqa narsa bordek ko'rindi shaxsan menga endi sportchiga o'zimga ham shunday bizaga qilingan mehnatimiz uchun men men shunaqa deb o'ylayman menda shunaqa agar biron joyda yutqazsam yutqizganim emas qilingan mehnatimga achinaman shuncha mehnat qilib shuncha ter to'kib samarasini ko'rolmaganim achinarli bo'ladi endi uni ichidan nima o'tganini hech kim bilmaydi bu sport и e, uni o'rnida men ham bo'lganimda men ham shunaqa yig'lardim chunki olimpiadaga tashalgan qilingan mehnat uni hech kim tasavvur qila olmaydi o'zingiz va yaqinlaringiz murabbiylaringiz biladi faqat sizda og'riq bo'ladi travma olasiz qayerdadir uxlolmaysiz yiyat qayerdadir siz yutqazasiz sparring jarayonlarida mana bu randora deyiladi bizlada randora jarayonlarida 'ziga bo'lgan ishonchingiz past bo'lsa shunday ham davom etib davom etib va shu yetib kelgan joyingizda ishonasiz bilasiz mana shu kuni chiqadida chunki menda ham shunaqa olimpiadagacha ham ko'p o'quv mashg'ulotlarda o'xshamadi texnikalarim yig'lagan joyim ham zaldan chiqib ketgan joyim ham murabbiyim ham olib meni bo'ldi sen bugun dam olasan chiqaver tatamidan dam olsam bugun hozir sein kerak emas travma olib qo'yma bo'ladi shunaqa oxirigacha charchagan paytingiz bo'ladi shunda ham siz shunda ham sportchi xohlaydi shunda murabbiyni vazifasi shuni ko'rib bilishda murabbiy chiqaradi sizni bo'ldi sen hozir bugun asraylikh shunaqa и siz bilasiz bir kun mana shu musobaqada aniq o'xshaydi chunki siz shuncha narsa qildingiz mana shu narsa uchun bu kun uchun uzoq tayyorlanasizda bunda o'xshamaganini buni faqat sportchi yutqizib boshini o'tkazgan sportchi biladi buni e sport baribir ham keyin ko'p ko'p joyda o'qidim o'rida bo'lganimda beraverardim diorani degan gap eshitdim ha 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 eldor aka unaqa eldor mustafoyev bizni ustoz shahlovchilarimiz yo'q bu yoqda emas kameraga gapirma ko'radilarda ular ha tiakae diyora yo'q man aytmoqchi bo'lganim haqiqatdan ham u yerda endi yarim hazil yarim chin bilan aytildiyu lekin bizni beradigan oltin medalimiz yo'q edi hech kimga balki kadrda ta'sirlanib ketgandir ular endi shunaqa lekin boya aytganimdek tataiga chiqqandan keyin siz unutasiz menchiqibzo'shga chiqib dyudomni qildimda yo'q bu yerda xafa bo'lmadim hech qanaqa o baribir sizga yoqimsiz bo'ldi yoqimsiz bo'ldi albatta endi siz chiqib dzuoni dyudongizni qilasiz o'z ishingizni qilasiz yutish yutqazish sportda bir xil turadigan jarayon men ham yutqazishim mumkin edi u ham yutqazishi mumkin ikkalamiz ellikka ellik bo'ib turadida albatta siz yutganingiz uni yig'lagani bizga ma'qulroq siz yig'laganingizdan ko'ra yutqizib to'g'ri hop abe bilan keyin gaplashdingizmi yo'qmi yo'q to'g'ri to'g'ri kelmadik instagramda yo' uniyo' ko'rishmadik ko'rishsangiz nima degan bo'lardigiz o'zimni minnatdorchiligim bildirardim mana shu kurash uchun men bilan shu yerga chiqib kurashi bergani uchun abe bilan jangdan keyin va jangdan oldingi kutayotgan narsalaringiz bir xilmidi yo o'zgardimi ya'ni o'sha jangdan oldingi holat bo'yicha ruhiy holat bo'ladiyu va undan keyingi ruhiy holatingiz sizni kurashshdan oldin hayajon bo'ldi va o'zimiz ko'rdik o'zim kurashgandek bo'ldim nima desam shu dzyudo sport sohasida e ikkalamiz sohasida bo'lganimiz uchun qiyin bo'ldi lekin buni ko'rish ham nima desam lekin qo'llab quvvatlab shu mehnatlarimizga shu diyora shuncha mehnat qildi shuncha nima desam rejim qilib hammasi plan bo'yicha qildik yutishga ishonardim baribir lekin bu narsaga nima desam sport ko'pchilik endi qurai ko'rib ishonmadi manimcha endi baribir bu ham kuchli har xil narsa bo'ladi baribir sportda lekin manimcha sizni kuchingizni hech kim bularchalik bilmasalar kerak chunki ani man ishonardim deb hozir aytyaptilarku ma bilgandim emasda bu o'sha ishonch o'sha ishonch o'sha samimiylik albat shu man u keyin yigima uchinchi yil bo'ldi jahn chempionati abeb bila kurashgandi finalda shunda ham ishondimda xudo xohlasa chempion bo'ladi jahn chempionatilara deb diyoraga baribir hozir bironta bросок qiladi deb o'tiribmanda endi asko tushib qoldi o'shanda ikkinchi o'rin bu ham katta natija lekin ikkinchi o'rinni tarix unaqa eslab qolmaydida shunisi yomon siz s u yerda ikkinchi o'rin bo'lganingiz finalda abegg yutqizganingizni yutib olimpiya chempioni bo'lganingizni bildik buni olish kerak masalan dyudoni o'zini muxlislaribilsa bilishi mumkin o'zbek xalqi abeni avval finalda yutqazganizni keyin bildi olimpiya chempioni bo'lganingizdan keyin o'sha gap to'g'rida g'oliblar tarixni yozadi degan ho'p undan keyin nimadir impuls bo'ldi siz man end tushunmasligim mumkin dzyudoni tushunmasam tushuntirasiz <mum> qanaqadir tempni oshirganday bo'ldigiz janglarda jang demaylik mayli o'sha схватка qyinoshgandey bo'ldi ya'ni tezroq tezroq qayerqadir shoshilayotgandaymi yo rejami shunaqamidi tezlikni no, oshirib bordingiz keyingi raqiblar bilan ha keyingi raqiblarken keyin bo'lgani sari tezlashib bordingiz biza murabbiyim marko shpitka bilan shu fransiyaga ikki hafta oldin ketdik o'zbekistonda uh, boshlagandik bolishdi işte. uh, shu olimpiadaga tushadigan hamma raqibni boshidan uh, spiska bilan uh, qog'ozga hmm. analiz analiz ha, analiz uh, bu qaysi nima ish qiladi videolar коронный бросок qaysi qaysi tarafi kuchsiz tarafi bor va nima qo'ya olamiz bo'lib chiqamiz mana shu nima qaysi senga qanaqa priyom qilishing kerak bu bilan yozib chiqqanmiz o'zim ham faqat plyus taraflarini mana shu narsa qila olaman o'zimda hattoki yutqizgan musobaqalarimni ham ko'rib chiqdim menga yoqmaydigan narsalardan bittasi bu demak Hmm. keyin mana bu kurashadigan raqiblarim bilan ha, har bittasiga qo'yilgan taktikamiz bor edi bunday qog'ozimiz bor edi qog'oz ochdik eslatma eslatmamiz va murabbiyim har doim aytadi sen ıı, tez harakat qilsang sen bilan hech kim turolmaydi sen bilan kuching yetmaydi seni tezliging juda ham tez san agar sen tursang seni ushlab uh, to'xtatishi mumkin ular agar sen tez harakat qilsang seni hech kim to'xtata olmaydi shuning uchun ham bu taktikalarimizdan bittasi edi hmm. tezroq kurashish agar men turib kurashsam ularni kutib menga атака qilishi mumkin hujumga o'tishi mumkinlar o'zlarini priyomlarini uslublarini qo'llashga ya'ni meni bitta kozer deydimi endi kozer desak ham shu tezligim juda yam tez harakat qilishim ularga boshqa sportchilarga yoqmaydi va o'sha butun strategiya o'zizni kuchli jihatingiz ustiga qurilgan ekanda mana hozir odamlar o'ylaydik to'rtta beshta схваткаni yutib mashhur bo'lib ketdi debemas lekin buni ortida qancha mehnat yotibdi qancha uxlanmagan tunlar yeyilmagan ichilmagan ovqatlar inson organizmidan kelib chiqsa qancha mehnat sportchini turmush o'rtog'i bo'lish ya'ni qanchalik qiyin ba'zi vaziyatlarda masalan bu yerda mashg'ulotlar sababli ovqat qilmaslikga rozi bo'lish kerak ba'zi vaziyatlar bo'ladi o'zingiz ovqat qilishingiz kerak bo'ladi uy joyga o'zingiz qarab o'tirishga to'g'ri keladi bu baribir qiyinku bizni mentalitetimizda ikki hissa qiyin bu narsa xorijdaku buni to'g'ri tushunishlari mumkin masalan siz bozorda mayda chuyda qilib uyda ovqat qilib o'tirganingizda tashqaridan tushunmagan odam qabul qilishi qiyinda bilaman yoqmaydigan savol berdim xohlasangiz javob bermay yo'q nima desam bu biz bir birimizni ancha yildan beri tushunib qo'llab quvvatlab nima kerak bo'lsa yonda turib bo'lib birovam biladida trenirovka qilgan odam qanaqa charchashini bu charcha hech narsa yoqmaydi o'shani shu bizani katta plyusimiz va kunimiz dzyudo federatsiyasida o'tadi ovqatdan qiynal bular ham tushunganiman katta plyusimiz dzyudo bizni hayotimiz bo'lib ketgan to'g'risi shu ertalab yettida turardik за qilauyda birga birgalikda birgalikda qilard hamma narsani u anqa emas hech nima emas nima desam bir <laughs> birimizni oldimizda turib keyin завтракdan ketardik trenirvkaga federatsiyaga borardik yettida turardi to'qqizda yo'lga chiqib to'qqiz yarim o'nda тtrenirovka boshlanardi hop tanishganinglarda nechi yosh edinglar bu yetti sakkiz yil oldingi gap bo'ladida shunda to'g'rimi nechi yosh edinglar agar eslaolmasangiz hozir hozir eslaolmasangiz lekin ikki ming o'n beshinchi yil tanishganmiz ikki ming o'n beshinchi yil siz nechi yosh edingiz siz nechi yosh ediniz o'n yetti yosh bo'lganman bular o'n to'qqiz yosh bo'lgan birinchi tanishgan tanishganinlarda tasavvur qilgunmidingiz shu odam bilan buyog'iga hayotimni bog'layman deb shu shuning uchun ham davom ettirganmiz bosidalatt nima desam oandan keyin niyat niyatga qarab endi o'n yetti yoshli qiz o'n to'qqiz yoshli bola bugungi kun o'lchovi bilan o'lchasangiz bugungi endi xafa bo'lmasin ukalarimiz bu asosiy vaqt instagramda o'tadigan bolalarda bular va o'sha paytda kelajak uchun reja tuza olganliglarga respekt lekin va nimani ustida tanishgansizlar qanday tanishgansizlar mayli bitta bilaman kelishgandik bu haqida savol bo'lmaydi deb lekin bitta shu eksklyuziv aytib o'tib ketasiz va siz aytib berasizmi men aytib beraman yo'q siz aytasiz keyin bulardan so'raymiz to'g'rimi noto'g'riligini musobaqaga borganman tomoshaga faqat mendan yoshi kattalar kurashardi u yerda toshkentda yo'q surxondaryoda bo'lgan termizda a uh -huh. shunga musobaqaga borganman zalda tomosha qilib o'tirganman keyin bular ko'rgan pastdan sizuy ishtirok etyti ular chempion Sosu... bo'lgan shu payt lekin eslomaymank e musobaqasini keyin undan keyin bular ko'rgan uh, keyin komandaga kelganimizda tanishib ko'rganman shunaqa Shun tanishib ketganmiz keyin siz demak birinchi payqagan ekansiz bularni bular men payqaan shu siz ularni demoqchiman birinchi shunaqa o'zbekiston chempionatiga borganman hamda keyin surxondaryoa bo'lgan o'sha musobaqada chempion bo'lib yo'llanmaganman olganman institutga universitetga faqat yo'llanma olmagan ekansiz musobaqada keyin ular bular diyora o'sha payt tomosha kelgan o'zlari kurashmaga yoshi kichkina bo'lganligi sabab keyin bular ko'rib qolganman keyin nima desam shu ko'rib qolgandan keyin sportchi qizga qanaqa anaqa qilsa bo'ladi borib yoniga gapirish uni ham taktikalari bormi u sportchi bo'lsa unga ani uncha muncha gap yoqmasa endi ayta olasizmi eslay olasizmi birinchi borib aytgan gapingizni bu o'zi eng qiyini shuda o'zi obrib salom mani ismim bunaqa demaydiyubir nimadir deb borish kerak yo'q bir birimizni uzoqdan bilganmiz man uzoqdan bilganman tanib ko'rib yurgansiz ha baribir ko'rishasizku endi просто gaplashmaysiz ochib ketdingiz a vaziyatdan ho'p turmush qurganga adashmasam ikki yildan oshdi yo kamroq ikki yil bo'ladi xudo xohlasa avgustda aynan o'sha olimpiadaga tayyorgarlik davriga to'g'ri kelar ekan jahon chempionatiga tayyorlanayotgandik toshkentda bo'lib o'tgan jahon chempionatiga <laughs> demak uh, yangi kelinlik paytingizda birgalashib tayyorgarlik ko'rgansizlar <laughs> mana sizni oila a'zolaringiz sizni oila a'zolaringiz bu narsaga qanaqa qarashadi bu baribir endi noto'g'ri eshitilishim mumkin bizni mentalitetimiz bo'yicha nostandart bunaqasi juda kam ya'ni sharoit yaratib berishi mumkin yoki man kelinimni xizmatimni qilsin deydi yoki o'g'lim molda bo'lsin uyda o'tirsin borku yo'q <laughs> deyolmaymizku bu bor narsaku bizni millatimizni bir bo'limi va bu tendensiya davom etyapti hozirgacha to'qson to'qson besh foiz oilada narigi tomon bundan voz kechishi qanchalik qiyin bo'lgan ya'ni sizni oila a'zolaringiz kelin ham judochi ekan o'zing ham judochi eding dyudochi o'zi kam bo'ladi uyda mashg'ulotlar yig'inlar mashg'ulotlar turnirlar birinchi o'rinda shu ota onamizni nima desam roziligi roziligi birinchi o'rinda ota onamizni roziligi bizaga umuman anaqa qilmagan qarshilik qilmagan rozi bo'lgan qo'llab quvvatlagan shu duolari duo qilib shu sport sohasida дальshе ketishimizga aynan ularni qo'llab quvvatlash sabab ular ham ota onalari dzyudochini tarbiyalab katta qilganliklari uchun bilishgan dyudochini tarbiyalash qanaqa qiyin bo'lganini natijaga yetkazish oyijon ham hmm. dadajonam <laughs> Uh, men endi ko'tarilayotgan paytimda pikka chiqadigan payti endi sportda dzyudoda uh, ayniqsa yigirma to'rt yigirma besh uh, yoshdan keyin pikka chiqiladi bor ko'pchilik bor bir xil yosh toifasida yevropaliklarda lekin asosan mana shu yigirma to'rt yigirma besh yigirma eng maksimum tanani imkoniyati ha pikka chiqadigan paytia o'sha payt kein oyijon bilan gaplashganmiz men jahon o'zbekiston uh, uh, osiyo chempionati yutidim keyin islom o'yinlari musobaqasida birinchi o'rinni olgan edim bu ko'rganda potensialim borligini olimpiada o'yinlariga bir yarim yil qoldi oyijon mana shunaqa mana shunaqa deb kelishganmizda qaynonangizlar bilan kelishgansiz o oyijonim oyijon bilan dadajon bilan rozi rozi bo'lganliklari uchun keyin chiqib ana to'ydan keyin keyin musobaqalarda qo'y mashg'ulotlarni davom ettirgan bu manimcha o'zbekiston foydasiga bo'lgan eng katta kelishuvlardan biri bo'ldi bu ular ham chunki biladilarda qancha narsa ketkazganimni chunki o'g'illari shuncha narsa ketkazgan ular ham ko'rgan seniumeh hammaga ham berilmaydi bunaqa narsa ular ham tushunib turganda hamma ham olib ketolmaydi hammaga ham to'g'ri hamma harakat qiladi bir xil men bilan bir xil trenirovka qilib bir xil yotib bir xil turib yurganlar bor lekin ba kelolmaganar ham borda и bu narsani ko'rib turgandan keyin o'zlari qo'llab quvvatlab nima deydi duo qilib turganl ularni duolari bilan hozir rahmat aytayveorsak ham yaxshi ish bo'lardi chunki <muchas> albatta biz ham <muchas> rahmat aytamiz shu oltin medal sharoiti menga yaratib bergan sharoiti bilan а xorazmga borsam ham masalan kelin bo'lsam ham ikki mahil borib kelaorardim bemalol oyijon dadajon ruxsat berib qo'ygan shu darajada albatta bu oltin medalda sizlarni ham haqqi huquqinglar bor so'zsiz chunki bunaqa sharoit yaratb beradigan variant juda qiyin juda juda qiyin ma o'ziz ham ayollar sportida siz bir necha yildan beri va juda ko'plab dugonalaringizni o'sha oila sababli sportdan ketganini ko'rgan bo'lishingiz aniq o'ziz ham ko'pchilik mana bu ota onalar duo qilisadiku farzandlaring ko'p bo'lsin bizani oyijonm dadajon am shunaqa duo qiladi ketishimizdan har doim yig'lab keyin ilohim shu olimpiada chempioni bo'lgin deb duo qilishsa xursand bo'lib ketardimda hammani hammani ham bunaqa sharoit yaratib berolmaydidaqshlman hamma ota onalarha nafaqat birovni ota onasi endi qaynota qaynonalari o'zini ota onasi bir xil payti nima qilasan qiz bolasan sen senga hali qayoqqa borasan bo'ldi sen erga tegishing kerak bo'ldi mendan ham zo'r talantli qizlar bo'lgan dzyudoda oldin eshitganmiz zo'r kurashgan boshqa keyin mana shu narsalardan o'tib ketish qiyin bo'lgan meni eng omadli taraflardan bittasi o'zimni ota onam tushungan bu narsani sportimni va bularni ota ona tushungan ularga o'zim cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman albatta ho'p final finaldagi ruhiy holatingiz biroz farq qildi lekin avvalgi схваткаlardan cho'chidiz hayajon kuchli bo'ldi yo nimadir eshitdiz yo nimadir xabar bilmadim biroz xavotir bordek tuyuldi yo final bo'lgani uchunmi bilmadim bu sizga shunaqa tuyulgan bo'lsa balki shunaqa tuyulgandir yo'q menda har bitta схаткаga har bitta raundimga shunaqa tayyorlanaman birinchi va oxirgisi menda boshqa bu psixologimizdan bizaga boshqa sportchilarga ham katta narsa bo'lsa kerak dars bo'lsa kerak bu lola opa menga o'rgatgan narsalardan bittasi faqat shu sihatkangga настрой qilgin agar bundan o't olmasang senda keyingi sihatkang bo'lmasligi mumkin uzoq o'ylab yuborish ham kerak emas buni man hozir mana shuni yutishim kerak bundan keyin ko'pchilik bir xil bo'ladi birinchsini yutsam bu bilan ekanman keyin ikkinchi yutsam bu bilan ekanman keyin finalga bu bilan hali boshlanmagan musobaqa o'zi finalda kutib turibdi boshqai shuning uchun ham bilmadim sizga qanaqa ko'ringan o'zimga shunaqa nastroyda edim birinchi oxirgi miso схадка boshqa yo'q bor kuchim bilan shunday harakat qilishim kerak har bittasida nafaqat finalda yoki finalga chiqish uchun menda faqat bitta yo'l bor faqat yutish siz qanaqa tomosha qildiniz finalni finalda o'tira olmadim даже finalni tomosha qilganda shu yutsin deb niyat qilib turdik barir balet qilib qo'llab quvvatlab lekin ishonardim diyorani o'sha ol raqibi bilan kurashib undan oldingihlfinalda finalda yutgandi biladida bir birini yuz foiz endi u ham olimpiysi chempionnd baribir ishonib o'sha yerda qo'llab quvvatlab turdim o'shani televizor ortidan ham ko'rsatma berib yuboraverdingizmi ha albatta ortidan bu yerdagi terma jamoadagi shu trenerlar qizlar bor edi shogirdlarimiz gapirib diyora давай давай unaqa qilish kerak bunday qilish kerak deb aytib turdim finaldagi g'alabadan keyin ko'z yosh bo'ldimi bo'lmadimi aribir bo'ladi bunaqa nima desamdi bizni maqsadimiz olimpiada o'yinlari edi shu oltin medal olib niyatimiz shu nechi yildan beri у daje tokio olimpiadasiga shu oltin medal olamiz deb niyat qilgandik endi unday bo'lmadi omad yetishmadi yoki mehnatlarimiz kam bo'lganmi shundan keyin necha yil mana shu parij olimpiadasini kutib albatta u oltin medal olgandan keyin nafaqat bizni ota onalarimiz daje shu qo'llab quvvatlag turgan odamlar ham nima deydi emotsiyani baribir nima qilaolmasa kerak deb o'ylaymanda ho'p shohsupaga chiqqanda o'sha hamma ushlab turgan energiyas yechilib ketib qoldia manimcha uni ham bir birinchi uch sekund harakat qildingiz ushlashga nima u qanaqa masalan shu i tushuntirib bering olimpiada oltin medalni olyapsiz hamma orzular amalga oshgan nimani his qiladi shu paytda odam bilaman qiyin so'z bilan ta'riflash lekin bizni mana kuzatayotgan bo'lajak yosh sportchi qizlarimizga bu motivatsiya bo'lsin shuni tushuntiring qanaqa his bu nimaga solishtirsa bo'ladi yig'laganim eng birinchi sababidan bittasi kim keldi ko'z oldizga o'sha payt albatta buvim joylari jannatda bo'lsin buvim bu narsani ko'rolmay ketgani eng alamlilardan nima deydi armon bo'lib qolgan desam bo'lsa kerak to'g'ri bo'lsa kerak chunki bu har doim ishonib musobaqalarda ham o'zlari yetaklab qo'limidan yetaklab olib kelib olib ketardilar menimcha har bitta ota onani ham qo'lidan kelmasa kerak bu narsa qaqa musobaqa qayeqqa musobaqaga borsam bu har doim bizni o'zim hamma nevaralarini nafaqat bitta men hamma nevaralarini olib borib o'zi olib kelardi trenirovka jarayonimizda dzyudochilar biladi juma kuni randori kuni hisoblanadi randori tushamiz kurash tushamiz bir birimiz bilan bozorda savdo qilardilar meva sabzavot sotardilar bozorda meva sabzavot sotadigan joyni yopib shu ikki soatlik trenirovkamiz uchun uchdan beshgacha kelib biz ham trenirovkamizni kuzatib yana qaytib ketarilar yana bozorga borib ishini davom ettirib har hafta har hafta kelib mana shunaqa siz shuncha sizga mehnatini ketkazgan odamni bu narsani ko'rsata olmasangiz bu narsani ko'rolmay ketganini his qilish judayam nima deydi armonli narsalardan bittasi bo'lib qoldi men uchun Uh, buni ko'rishga eng haqli odam edi albatta ular eng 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 haqli odam qanaqa sportda rivojlanishimga yordam bergan bo'lsa so o'qishimda ham chunki o'qishimga ham juda qattiq qaraganlar ingliz tili o'rganishimga rus tili o'rganishimga ular ustimda turgan har doim ular bilan ko'p yashaganman eng katta nevaralarima o'g'illarini eng katta nevarasiman ko'p ular bila bilan yashaganman borib yordam ham qilardi yonlarda turib <coughs> shuning uchun eng nima deydi yig'laganim o'sha o'sha narsa bo'ldi va albatta o'zim bilan faxrlandim mana shu yurtimiz bayrog'ini yuqori ko'tara olganimda va shuncha mehnatim samarasini ko'r olganimdan yurtimizn bayrog'ini ko'tarib madhiyamiz yayragan yangraganda yuragi shunaqa uradi bu yerda un tasavvur qilib aytib berish uni turgan odam buni his qilish uchun turadida bu narsaga oldin o'ylardim nima uchun olimpiada chempionlari bir martadan keyin ham yana bir marta chempion bo'lishni xohlaydi borku olimpiada medali yoki ikki marta olimpiada chempioni bo'lgun uchinchisiga ham yana harakat qiladi nima qilar ekan ular bu narsani u yerdagi mana bu his tuyg'uni yashash uchun yana yana o'zini shu narsaga urishni xohlar ekan sportchi shunchalik shu darajada albatta siz ko'rasiz qancha qiyinchiliklar bilan o'tdi qancha yig'ladingiz bir xil payti bo'ldi kerak emas ekan menga deydigan narsalardan ham o'tib kelasizda travma boshqa narsa shu turganingizdan keyin va yana bir marta xohlayman mana shu joya chiqib yana bir marta ko'tarib shu narsa buni his qilib ko'rgan <görgyen> odam keyin yana xohlar ekanda uni his qilib ko'rishni umuman til bilan aytib bo'lmaydigan umuman tasavvur ham qila qilolmaysizda buni turgan odam faqat his qila oladida siz o'zizga juda ham talabchansiz o'zizga nisbatan va o'zim bilan faxrlandim degan so'zni ishlatdingiz u ham zo'r his bo'lsa kerak siz uchun <görgyen> o'zi uchun <görgyen> talabchan odam o'zi bilan masalan manman odam o'zi bilan arzimagan yutuqqa erishganda ham faxrlanib qo'yaveradi a man zo'rmanu man zo'r qildim o'ziga talabchan odam har kuni ertalab olti yarimda uyg'ona odam o'ziga talabchan odamda u so'zsiz men uchun talabchanlik bilasizmi nima har kuni ertalab olti yarimda turishingiz budilnik bilan ha turishingiz imkoni bor lekin sportda ertaroq uxlash siz uchun muhim ko'pchilik sportchilar bu narsani unutib qo'yadi turmush o'rtog'iam biladilar yonimdagi qizlar ham biladi men bilan kim yashasa rejimga tushadi birdan soat o'ndan oldin yotish uxlashga yotaman o'ngacha уje uxlashim kerak chunki ga o'ndan o'tkazib yuborsam hatto yarim soat o'tib ketsa ham ertangi mashg'ulotlarim kuch bera olmayman o bilaman bu narsani amalda sinab ko'rganman shuning uchun ham harakat qilaman to'qqiz to'qqiz yarim o'nda uxlashga yotishga mana shu narsa odamga eng kuchli qiladigan mana shu siz o'zingizni o'zingiz tarbiyalab borganingiz sari kuchingiz ko'tarilib telefon internet instagram youtube ularni да bular biladilar instagramni o'chirib tashlashimnio'chirib tashlab biza birinchi o'rinda shu rejim <laughs> um. <coughs> disiplina desak to'g'ri bo'lsa kerak odam o'ziga o'zi диципла o'zini o'zi kimdir aytishi emas masalan menga kelib hech kim aytmagan soat o'nda uxlashing kerak men eshituvdim bu narsani oldin men ham bilmagan edim oltmish kilogramda rio olimpiadasi chempioni oltmishdan yutdiku rus rossiyalik beslan mudranov o'shanda eshitganman soat to'qqiz yarimda telefonni o'chiradi hech kim telefon ham qilmaydi biron gap bo'lsa uydagilari trenerga telefon qiladi shu narsa albatta bu narsalarni ustidan chiqqaningizdan keyin siz eng birinchi xaxrlanadiganiniz bu o'zingiz bo'lishingiz kerak chunki mana shu narsa oldim de buni uddalay oldiniz siz nima his qildingiz shahsopani ko'rdigiz u o'sha siz o'n yetti yosh paytida ko'rgan qiz o'sha paytdagi orzuni amalga oshgani bu necha yil necha yil sakkiz yil to'qqiz yil umr mehnat o'xshagan o'xshamagan kunlar pul bo'lgan pul bo'lmagan kunlar mana masalan siz o'ziz bilan faxrlanasiz o'ziz erishdiz нo shu yillar davomida oldingizda bo'lgan odamni taassuroti his hayajoni manimcha boshqacharoq bo'lsa kerak bu darajaga yetish ozi bo'lmadi to'g'ri ancha qiyinchiliklar bo'ldi trenirovka jarayonlarida bir uxlamasdan trenirovkalarda де travmalar ham bo'lib qoldi bularga mendan ham qiyin bular uchun chunki yonimdagi odam bir xil payta aytgandek injiqligim ko' bularga ko'rsatishi mumkinda baribir ham haraket ya ko'rsatladiku eng yaqin odamim bular ham bildirmaslik kerak men charchaganimni ko'rsatmaslik kerak har doim pozitivda yordam berib qanaqadir o'xshamagan joyda ham mayli hozir e'tibor qilma musobaqada o'zlari ham bo'lsa va o'xshamadi hozir nima qilamiz deydigan ichida o'tsa ham musobaqada o'xshaydi ko'rasan musobaqada o'xshaydi deb поддержка qilib turadila o'xshamas di aytardi keyin tren tugagandan keyin o'zi zaldan chiqqanimizdan o'xshamadi o'xshamayapti deb baribir ham o'xshamayapti deb aytardi keyin man aytardim o'xshaydi hammasi yaxshi bu oddiy trenirovkaku xatolarni to'g'irlaymiz trenirovkada mayli o'xshamasa o'xshamasin lekin главныйsi bizada shu musobaqada o'xshasa bo'ldi deb siz o'zi yurgan pozitiv ekansiz gapirishingiz o'zinizni histishingiz optimist va pessimistni o'rtasidada hozir sizda baribir analiz ko'proq ko'proq fikrlaysiz o'ylaysiz sizda baribir pozitivlik ko'proq va ideal bir biringlarni to'ldirgansizlar bunga respekt prezidentimiz bilan telefonda gaplashdingiz bu qanaqa emotsiya bu bu ham yana bir marta o'zim bilan faxrlanishimga olib keldi chunki men prezidentimiz ota onangga rahmatimni yetkazib qo'ygin tabrigimni yetkazib qo'ygin degan gap siz biluvmidingiz hozir telefon bo'lishini qancha avval xabardor sizlarga telefon qilishlarini shu mana bu biza matbuot anjumanga kirdik o'shandan bir o'n daqiqa besh daqiqa oldin eshitib hayron qolmadinizmi hozir sizga albatta hayajon bo'ldi hayajonlandim bu narsani kutmagan edim lekin xursand xursand bo'ldim aytganimdek nima deydi faxrlanarlisi o'zim bilan g'ururlanganim ota onamni muhtaram prezidentimiz tabriklashi va farzand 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 sifatida ota onamni g'ururlantirishim men uchun o'zim uchun ham faxrlanarli bo'ldi farzandimga ota onamga munosib farzand bo'lganim uchun sizdachi yurtboshimiz tabriklaganda juda ham xursand bo'ldim men ham kutmagandim bunaqa bo'ladi deb endi baribir bu nima desam katta bo'lsa bo'ldi desak ham bo'ladi bu darajaga mana e'tiboriga tushish ha e'tiboriga tushish qarang siz yozgi olimpiada o'yinlarida oltin medalni qo'lga kiritgan o'zbekiston respublikasi tarixidagi birinchi va hozircha yagona ayol sportchimizsiz ya'ni siz flagmanisiz mana shu sohani bu ertaga kim oltin oladi bilmadim albatta ko'paysin oltin mel lekin siz baribir birinchi bo'lib qolaverasiz tarix sizni eslab qoladi avvalo man bu natija bilan sizni tabriklamoqchiman и nimalardan voz kecishga to'g'ri keldi birinchi bo'lish uchun o'zbekistonda nima nima eng muhim voz kechganiz yo'qotganingiz chunki urush siz bo'lmaydi baribir nimanidir berib odam oladi boshqasini nimalardan voz kechishga to'g'ri keldi mana hozir o'tirib yarim soat eslab qo'ydik olimpiadani bo'lgan ну siz nimadan voz kechganiniz bu buni bilish kerak bugungi avlod bugungi yosh sportchilarimiz va kuzatuvchilarimiz ham albatta oilamiz oilam mehridan uzoqlashdi manimcha chunki sportchilar biza viloyatdanman samarqand viloyatidan hamma biladi o'zbekiston uh, um, uh, terma jamoasiga qo'shilganimda ham oyia uch to'rt oy uch uh, to'rt oyda bir uyga borasiz uch to'rt oyda kattalarga qo'shilganingizdan ke keyin hozir oxirgi marta qachon borganimni esl olmayman uyga ham olti <laughs> oyda bir marta yetti oyda bir marta unda ham ikki kunga uch kunga ota onam ota onam oldiga borib kelishi mumkin ular ham kelib turishadi lekin baribir ham o'zingizni uyingizni sog'inchi mana <laughs> shu narsalardan uh, siz voz kechishingizga to'g'ri keladi bir xil sportchilar qiynaladi mana shu narsada ba, endi baribir o'tishingiz kerakda bu narsadan ota onangizni uyini tashlab ko'chada yurishingiz qiynalishingiz siz ota onangizga ayta aytolmaysiz dardigizni mana shunaqa qiynalyapman desangiz ho'y bolam nima kerak desa yig'ishtirsa ota onamga hech qachon nima dey жалоба shkoyat shikoyat qilmaganman mana bunda qiynaldim mana bu joyim og'riyapti deb qo'rqardim bo'ldi sportini yig'ishtirib qo'y deyishidan bo'lgan chunki bir marta travma olganman qattiqroq ikki ming o'n to'rtinchi yil shu paytda buvim aytganlir bu ikkinchi buvim u buvim olamdan o'tganilar bu buvim qarashib yordam berib bular ham mna turib qizim nima qilasang endi qo'yaver yoshsan hali o'n olti yosh edim bu katta travma bo'lib qolganda keyin o'shandan keyin iloji boricha maksimal kamaytirib aytishga harakat qilishni boshladim ota onamga bu narsani ular ham siqilmasin men ham o'tib ketiban ba'zi sportchilar qaytagi oila a'zolariga og'ir vaziyatni aytib o'zini yengil tortadiyu ya'ni suyanadi demak siz suyanmagansiz ham og'ir vaziyatlarni aytmagansiz qiynalayotganingizni aytmagansiz endi sport bizani shunaqa tarbiyalagan desam to'g'ri bo'lsa kerak mana bu dzyudo odamni o'ziga shu şu darajada ishonchini oshiradi nima Ma, deydi mas'uliyatni o'zingizga shunaqa darajada olasiz boya aytganimdek keyn trenirovka qilsangiz yutasiz qilmasangiz yutmaysiz bunda ham xuddi shunday masuliyat o'zizg bo'yningizga olsangiz sport sportimiz bizani mana shunaqa tarbiyalab bergan bu video faqat biznes egalari uchun reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi u holda sportsuzga reklama bering biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz biz shu paytgacha cherry tbc infinbank bank korzinka bilane uzum texnomart setanta sports BNB, zamin qurilish Epa, adrenalin Rush, mavere plastics Silk Road, Kokand hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz sport su sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq prosmotr qilingan bu deyarli o'zbekiston aholisiga teng degan. qolaversa sport uz saytida chiqqan ma'lumotlar foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq shuningdek bizni qo'shni qozog'iston qirg'iz respublikasi tojikiston rossiya amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa quyidagi raqamlarga murojaat qiling dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud olimpiada chempioni bo'lib uyg'onish qanaqa <imitra> his mana tugadi hammasi bordingiz mehmonxonaga hamma tabrikladingiz telefonni o'chirdingiz uxladingiz ertalab turganda odam bir 3-4 soniya xotirasiga keladi kechagi kun 3-4 soniya esa esida bo'lmaydi kechagi kun bu qanaqa his to'g'risi bundan keyin uxlaolmadim ham ikki uch kun ovqat yeyishim ham kamayib ketdi balki bor narsamni tashlaganim uchun ham stressda bu narsa ishonish juda yam qiyin bo'ldi xuddi boshida oddiy musobaqa bo'ldi shuni yutgandek his qildim keyin o'zimga o'zim vov olimpiada chempioniman уже degandan keyin xursand bo'lib vov diyori san olimpiada chempionisan bir xil paytla bo'lgan bunaqa qiro rostmigamde mana o'zbekistonda bu juda yam katta voqea sifatida qabul qilindi ya'ni siz birinchi oltinni olib berdingiz bu olimpiadada birinchi ayol oltin medal olgan sportchimiz bo'ldingiz dzyudoda birinchi bo'lib oltin medal bo'ldi и bu oltinni boshlab berdingiz siz o'zi sezdizmi o'zbekistondagi ajiotajni b bomba atmosferani butun o'zbekiston yo buni keyinroq yo instagramga ko'p narsa juda yam instagram bir kun o'sha kuni kirsangiz shu bitta o'rtasini bossangiz hamma joyda siz bor edingiz portlab ketdi hamma narsa hamma jo'natib yotbi tabriklar smslar telefonim ham telegram hamma narsa endi nima deydi ko'p ko'p ko'pchilik kutmagan desam ham bo'ladi mo kutilmagani uchun ham shunaqa oila a'zolaringiz bilan ya'ni o'sha tugadi kurash hammasi tugadi birinchi kimga telefon qildingiz ularga chunki bugun man birinchi sizga aytsam tokio olimpiadasidan e mana bu parij olimpiadasiga besh oy qolgandi shekilli fevralda baku baku katta dubug' turniri bo'ldi hech qayerda aytilmadi bu narsa biz qo'ymadik ayttirishga ham tizzamdan travma bo'ldim bu kuchli emas edi lekin cho'zilishga o'xshagan narsa bo'ldi og'riq bor chunki yana eng qizig'i kechqurun trenirovka qilganman normal havotda uyga bordik ovqatlandik uxladik ertalab soat to'rt yarim besh atrofida uyg'ondim og'riq sabab uyg'ondim borib suv ichib oyog'imni bosishga qiynalyapman lekin hali ham uyqusirab turib sezmayapman nima bo'layotganini keyin уже boshimga miyamga ordi vau olimpiada besh oy qoldi olimpiadaga besh oy qolgan oyog'im bosilmay doktorlarimizga telefon qildik mana shunaqa mana shunaqa jo'natishdi shu mrt hamma tekshirtirib shunday internetga kirdim o'sha paytda ertalab soat besh yarim olti ekan olimpiadagabir yuz ellik kun qoldi degan rasm qo'yilgan ekan instagramga hech qachon esimdan chiqarmayman biza qanaqa stressga tushgin jarohat kayfiyat bu narsa sizni eng birinchi bilmas edim qanaqasi jiddiy darajada bu narsa chunki og'riq juda judayham kuchli edi keyingisi qanaqa tayyorlanib qaytib kira olaman bu narsaga matiklashga besh oy besh hafta besh olti hafta vaqtim ketdi qaytib kirishimga buni jarohatdan chiqib keyib yig'lab bular bilan gaplashganimda ham bular bor edi yonimda ota onam ham hech kim bilmagan bu narsani hech kimga aytmaganmiz shuning uchun ham eng birinchi telefon qilgan odamim turmush o'rtog'im bo'ldi chunki har doim yonimda qo'llab turib o'sha dialogga olasizlarmi bu eng eksklyuziv bo'lib qoladi qaysi biri Diyalo... o'sha payt hmm. siz qildingiz bular ko'tardilar nima dedilar siz nima dedingiz bu dialog biz amalladik dedim biz uddaladik ikkalamiz <laughs> uddaladik bizani medalimiz dedim ikkalamizni medalimiz chunki buni bir kishi bitta odam buni qilish qiyin bir bitta o'zim chiqib kurashganga o'xshayman şey tatamida lekin bu jamoani mana shunaqa oilani mehnatini samarasi bu bir kishi qilolmaydi bu narsani hech qachon va buni tan olib birga harakat qilish ham o'zi aslida yutug'i boshlanishi albatta avvalo bugun vaqt ajratib kelganinglar uchun man sizlarga kattakon rahmat aytaman to'g'risi vaqt qanaqa o'tib ketganini ham bilmay qoldim shaxsan man qisqa muddat bo'lsa ham sizlar bilan birgalikda shu shohsopaga bosib o'tgan yo'linglarda qisman eshitib mazza qildim endi buni bosib o'tib va uni yakunidagi natijasini qo'lga kiritgan qanaqa taassurot bui tasavvur qilish ham qiyin aslida lekin bugun mana shu ishni uddalay olganinglar uchun o'zbekiston respublikasi tarixida yangi voqea yangi tarix yozganingiz uchun ikalalarga ham man tashakkur bildiraman bizni kuzatuvchilarimiz nomidan va so'nggi so'z o'rnida sport uz sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa marhamat bildirmoqchi bo'lgan fikrlarim tilaklarim agar bir nimani xohlasangiz albatta bu qiyin bo'lishi mumkin hech qachon taslim bo'lmang eng qiyin payt hayotingizda o'zgaradigan payti bo'lishi mumkin siz taslim bo'lmasangiz albatta hayotingizni o'zgartirasiz hayotda hech qachon to'xtab qolmang sport sohasida bo'lsin <imitation> yoki boshqa sohada sohasida bo'lsa ham to'xtab qolmasdan doim shu oldinga oldinga mehnat qilishdan to'xtamasdan maqsadni oldinga qo'yib shu maqsad sari olg'a intilish kerak shunda hamma maqsadlarga ham hamma narsaga erishsa bo'ladi <laughs> rahmat e'tiborli uchun rahmat bugun olimpiada chempionlari sportuz saytida bo'ldi kelajakdagi ishinglarga rivoj tilaymiz bundan keyingi o'sha okean ortida bo'ladigan olimpiadada ham va'da berasizlar <laughs> yana <laughs> oltin bo'lsa yana <yapışams>. shuyerda <laughs> turib <laughs> xudo <laughs> xohlasa <laughs> rahmat g'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch quvvatni his etishi lozim maqsadim eng yaxshi kuchli va yengilmas bo'lish intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti tap tortmaslik namoyishkorona harakat tezkor munosabat o'zingizni ring qurolidek his eting diqqatlilik va tezkorlik men doimo xushyorman chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim cherry arizo olti pro bilan maqsadlaringizga erishing